Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Qudratillo o'z kanalining qadrli va hurmatli obunachilari. Bugun ko'rib turganingizdek, Andijon moshina bozoridan Spark narxlarini обзор qilib beramiz. Videoda oxirigacha ko'ringlar. Albatta hammaga foydali va manfaatli bo'ladi. Bittadan like deb bosinglar albatta. Sizlar bilan Qudratillo bugun qiziqarli qilib arzon narxda Spark narxlarini обзор qilib yoritib beramiz. Aka, hormang, kayfiyatlar qalay? Salomatmisiz? Qancha aytyapsiz, aka, buni? 8400. 8400. Yili necha? 20. 20. Пробег i mana 84. 84 ming yurgan, 2020 yil. 8400 ga kelishamiz deyapsiz, a? 8400 kelishadigan joylari bor deyotgan akamiz. Avtomat, salon holatlari yaxshi, ko'rganinglardek. Nima deysiz? Тонировка ga 6 oy ruxsati bor ekan mana. Gem beriladi? Gem beriladi. Salon holatlari juda zo'r. Ballonlari ham mana yaxshi ekan. Qiziqadiganlar bo'lsa. Aka, bozor qancha qilyapti bo'lmasa? Hali endi boshlangan. Endi boshlanyapti. Endi olib chiqishibdi akalarimiz. Oxirgi summasi 8400 dan o'tib beramiz deyishyapti. Nomeringizni aytib o'tasizmi? Gem berasiz, ha? 94 017. 94 017. 07 88. 07 80 7. 7 raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Gem beriladi? Beriladi. Gem beriladi, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Sparkimiz, obunachilar, qiziqqanlar bo'lsa, bu qanaqa rangida, aka? GK2 rangidan ekan mana Spark. Qiziqadiganlar bo'lsa, 2017. Kapotni ochaverasizmi, aka? Kapotni bir ko'raylik. Qancha aytasizlar, aka, buni? 6000 deyapmiz. 6000. Gem beriladi? Nasiya savdochi? Yetmagan bo'lsa-chi? Bir hafta 10 kunga, uzog'i bir oygacha kelishaverasizlar, bir oyga bo'lmaydimi? Holatlari mana. Salon holatlari, obunachilar. Qiziqadiganlar bo'lsa, gazi bormi? Gazi bor. Qanaqa, metan, propan? Alhamdulillah. 160 ming yurgan. Metan ballonlari bor, 160 ming yurgan ekan. Qancha dedingiz, aka? 6300 kami bor. 6300 kami bor. Kelishadigan joyi bor. Albatta. Gem beriladi, obunachilar, aloqaga chiqaverasizlar qiziqadiganlar bo'lsa. Nomeringizni aytib o'ting. 93lik. 93lik. 103. 103. 14. 14. 37. 37 raqamlarga aloqaga chiqib qiziqaverasizlar, obunachilar. Navbatdagi Sparkimiz yil nechaga buni? 13 yili. 2013, пробег i 210 ming yurgan. 210 ming yurgan. 2013, 210 ming yurgan. Toshkent motor. Propan. Propan. Поколения mi? Поколения propani bor ekan mana. Qancha yuradi? Nechtalik balon? 48 talik. Aha. 48 talik balon ekan. Obunachilar, mana monitorlar qo'yilgan. Salon holatlari yaxshi. Qiziqadiganlar bo'lsa, balon holatlari mana. Orqa holatlari. Orqadan ko'rinishi. Aka, qancha aytyapsiz buni? 5000 kami bor. 5000 kelishadigan joyi bor. 2017 dedingiz, a? 13. 2013, 5000 kami bor mana. Kelishaverasizlar yana. Nasiya savdo bormi? Yo'q. Faqat naqdga. Naqdga. Nomeringizni aytib o'ting. 93lik 103 14 37. 93lik 103 14 37. 14 37 raqamlarga aloqaga chiqib, bemalol shu Mokri, Mokri bo'ladimi? Nima deyiladi? Stalnoy, a? Stalnoy Sparkimizni kelishaverasizlar, obunachilar. Sparkimiz 2012-yilda ishlab chiqarilgan, qiziqadigan obunachilarimiz uchun mana. Краска qanaqa, aka? Toza, aka, краска. Краска toza. Пробег i 222 ming separator. 222 ming yurgan. Kapotni ham bir qator ko'rsatib yuboramiz, obunachilar, qiziqadiganlar uchun mana. Bu qanaqa motor deyilardi? Корейский motor, aka. Корейский motor. Obunachilar, корейский motor ekan. Gazi qanaqa, metan, propan? Propan. Metan, aka. Metan ballonlari bor. Salon holatlarini ko'rsatib o'tamiz mana. Yangi deb turibdi ekan. Holatlari yaxshi. O'zimiz nomimizda. O'zinglar nominglarda mana. Do'konda. Orqalari ham yaxshi. Do'kondagi? Do'kon. Dehqondan mana. Mana shu yerda anaqasi bor. Dehqon. Yetginasi. Краска si mana shu joyda bor deyapti akamiz mana. Obunachilar, qiziqadiganlar bo'lsa, kichkinagina. Bu ham katta emas. Orqadan ko'rinishlari. Qancha aytyapsiz, aka, buni? Aka, 4,5 ming tushib beramiz, aka. 4,5 ming. Bozor qancha qilyapti? Bozor, aka, 39 qilishdi, aka. 39. Demak, to'rtta tepasiga kelishaverasiz ekanda, demak. Xohlasa gap. Obunachilar, mana, to'rt tepasiga kelishaverasizlar. Xohlasanglar gem beradi, xohlasanglar оформление qilib olinglar. O'zini o'zinglar nominglarda. Akamiz o'zi nomida ekan. Nomer aytib o'tasizmi? 93lik 93lik 504 504 18 18 77. 77 raqamlarga aloqaga chiqib, Qo'rg'ontepani mashinasi. Qo'rg'ontepani mashinasi, baraka qilaverasizlar bemalol. Sparkimiz yil necha aka buni? 20. 2020. Пробег i? 148. Summasini qancha aytyapsizlar? 67 ga beraylik buni. 6700 ga kelishilaverar ekan mana. 2020 dedingiz a? 2020 mana. Obunachilar qiziqqanlar bo'lsa, To'rtinchi поколение bu. Propan, metan? Mana. Propan ballonlari bor ekan. To'rtinchi поколение. Nomer aytib o'tasizmi aka? 88lik. 88lik 088 088 2 01 dan. 01 01 raqamiga aloqaga chiqib to'liq ma'lumotini olaverasizlar. Navbatdagi Sparkimiz 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Toshkent motor ha bu? Toshkent motor. Holatlari yaxshi. Краска qanaqa aka bunda? Ikkita eshigida краска si bor ekan, obunachilar. Gem beriladi. Baloni qanaqa? Metan, propan? Metan ballonlari bor ekan, obunachilar. Salon holatlari yangida yaxshi turibdi mana. Qancha? 219 ming yurgan ekan mana. Mana. Holatlari zo'r. Aha. Qani bismillah. Metan ballonlari bor ekan, obunachilar. Bemalol qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqib ko'rasizlar. Holatlari yaxshi. Главный si gem berilar ekan. Qancha aytyapsiz aka buni? 5100 dan tushib beraman buni. 5100 qancha aytyapsiz? Bozor qancha qilyapti demoqchiman. 47 48 qilishyapti o'zi. 47 48 qilishyapti. Demak, o'sha 4,5 tepasida gaplashaverasizlar ekan. 5 ta oralig'iga. 5 bilan 4,5 o'rtasida gaplashaveramiz. Aha, nomer aytib o'tsangiz. 95lik 95lik 369 369 29 29 98. 98 raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. 2014 dedingiz a? 2014. Qudratullo o'zidan chiqdim desanglar, yana arzonroq kelishsanglar bo'laveradi. Tagi Sparkimiz qiziqadiganlar uchun, avtomatga qiziqqan obunachilarimizga mana, yil necha aka buni? 16. 2016. Пробег ichi? 170 ming. 170 ming yurgan. Qancha aytyapsiz? 5600 xayriga o'tib beramiz. 5600 kelishadigan joy bor. Gem beriladi? Ha, akam hujjat bo'ladi. Краска toza dedingiz a? 3 ta detalda bormi? Краска 3 ta detalda bor ekan. Gazi qanaqa, metanmi, propanmi? Metan ballonlari ham bor ekan mana, obunachilar. Kolonkalari ham bor ekan, e'tibor beringlar mana. Bozor qancha qilyapti aka? Hali ko'rishyapti, qo'lim ushlab savdo qilmayapti, beramiz arzonroq qilib. Ha, aniq so'rashmayapti. Ha, oxiri qancha? Buni endi xayri 1-2 so'm o'tib beramiz, xayri. Ha, kelishaverasiz, nomer aytib o'tsangiz. 99lik 99lik 220 0047. 220 0047 raqamlarga aloqaga chiqib to'liq ma'lumotini olaverasizlar bemalol. To'g'ri, Spark so'raganlarga mana, qancha aytyapsiz aka buni? 2013 summasi. Summasi 4,5 ming o'tib beramiz. 4,5 mingdan kelishadigan joy bor Aksiya ekan, bor, obunachilar. Ramazon oyi aksiya bo'lyapti. Ramazonga mana 4,5 ming qilib berishayotgan akamiz. Yili necha buni? 13 Toshkent motor. 2013 Toshkent motor. 4,5 Kapotdan ko'rsatib o'taman mana. Misa maza qilib. Toshkent motor propan gazlari bilan. Ha, ABS bor a? ABS, ABS yo'q-u. Konditsioner, Sanchiydi. tormoz yaxshi. Tormoz yaxshi ekan, obunachilar, mana kelishaverasizlar. Ha, 4500 dedingiz a? 4500 o'tib beramiz xayri. 4500 ha, xayrga o'tib berilar ekan mana. Salon holatlari, monitorlari bor. Barakadan olib qo'y bu. Ha? Ukamiz qoladi. Moshinani o'zi 4,5 ming o'tib beramiz. Aha, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. Akamiz qolar ekan, akamizni hisobga olmaysizlar ekan, obunachilar. Balloni qanaqa aka, metanmi, propanmi? Propan ballonlari bor ekan. Поколение mi? Yo'q, oddiy. Ha, bozor qancha qilyapti buni? Hamma har xil, bularga 4000 beryapti, bularga tovuq almashtirasizmi, qo'y almashtirasizmi deyapti. Gen ham beriladi, ha? Beradi, ama akam Nasiya savdo chiqadimi? Bo'ladi, 50% pul bo'lsa, nasiya savdo, 1000 so'm puli bo'lsa bankka beramiz. Aha, nasiya savdoga qancha bilan Yo'q, chiqadi? yuraveradi. Nasiya savdoga misol 50% pulini bersa, qolgan 4,5 ming bo'lsa, demak bir 2000 bilan chiqaverar ekanda. 2000 bilan chiqaveradi. 2000 bilan olib ketsanglar bo'laveradi. Qolgan 2000 ini bir 3-4 oyga kelishsanglar, Kelishaveramiz. bemalol olib ketsanglar bo'laveradi. Keyingisi yana qaysi bor? 16 bor, bu ham mana arzon Xo'p, aksiya bu ham. 2016. Hop, пробег i 250 qaranglar, RS Supra taqilgan. 258. ABS konser ham yo'q bor. Toshkent motor, holatlari yaxshi. Краска qanaqa bunda? 20-30% краска si bor. Yem beriladi. Gem beradi, oldi sotdi ham bo'laveradi. Oldi sotdi ham bo'laveradi. Nasiya savdo asosida ham chiqaveradi mana. Salon holatlari mana, ishlari yaxshi. Mana. Baloni qanaqa, metanmi, propanmi? Metan ballonlari bor ekan. Holati zo'r. Qancha aytyapsiz aka buni? Buni men o'zim vatandoshlardan olib boray. Buni uka 5200 xayrga o'tib beraman. 5200. Aytgan mashinalar hammasi o'zimizni mahsulotlar, arzon, sifatli, hamma o'zi. 5200, ha? Xayrga o'tib beramiz. 5200 Endi nani o't beramiz deyishyapti obunachilar. Yili necha dedingiz? 16. 2016 5200 ga mana. Nasiya savdo asosida bir 2000 2,5 ming bo'lsa, 50% puli bo'lsa nasiya, 1000 so'm 1,5 ming so'm bo'lsa bank, naqd pul o'sha aytgan yo'lga yuraveradi. Yana bormi? Man 13 bor. Xo'p, 2013-yilda ishlab chiqarilgan 247 ming пробег ida ikkinchi pozitsiya 30% краска bor. 4600 o't beradigan joyi bor ekan a? Qancha qilib berasiz aka? Ayting. 4,5 ga beramiz. 4,5 undan ozga bo'lmaydimi? O'zi ko'ryapsiz. Mashinasini oxirini aytib qo'ying, ko'ningizdagi narxni aytib o'ring shunisiga. Bor, ismingiz nima? Qudratullo. Qudratullo kanalidan keldim desa yana $50 o'tib beraman. $50. Ha. 43 ga bo'lmaydimi? Bu shopilab ketadi, kasb qilib ketadi. O'zi Obunachilar, nomeringizni aytib o'ting. 99 99 lik 247 220 425 0047. 0047 keyingisi 93lik. Ha? Ikkinchi nomeringizni aytib yuboring qaytadan. 93 425 0047. 93lik nechi? 93 425 0047. 425 0047 raqamlarga aloqaga chiqib batafsil ma'lumotini olaverasizlar. Hoji akamiz o'zi bilan kelishib bemalol barga qilsanglar bo'laveradi. Telefon qilinglar, xudo xolasa 3-4 ta mashina bor ekan, kelib qolganinglarni ko'rsanglar ham bo'ladi. Joyingiz ham bo'lsa kerak, bozordan tashqari. Yo'q. Uyda sotamiz. Uyda. Uyingiz qayerda? Andijon da Центральный hamkor bankni oldida, Inyaz orqa tomonda. Центральный hamkor bankni yonida. Ha, anaqa 222 yo'lida. Ha, 22 yo'l. 22 yo'lda. Kelishaverasizlar obunachilar. 24 ga 7 ishlaydi hoji akamiz, telefon qilib ma'lumotini olaverasizlar. Dagi Sparkimiz obunachilar, yil necha aka buni? 2015. Пробег ichi? 239 ming yurgan ekan mana. Kapot yopiq ekan. Salon holatlari mana yaxshi ekan. Yaxshi turibdi, toza. Главный toza. Bismillah. Qani? Ishlari zo'r. Salon holatlari yaxshi. Bu kamchilik qolib ketayotgan bo'lsa, obunachilar to'g'ri tushunasizlar. Endi bozorga yaqindan beri chiqishni boshladim, o'shaning uchun hali to'liq ma'lumotlarni bilmayman. Endi sekin-sekin o'rganib ketamiz albatta. Toshkent motor, holati zo'r. Aka, qancha aytyapsiz buni? 5400. Bozor qancha qilyapti? Yili necha dedingiz? 15. 2015 5400 ga kelishaverasizlar obunachilar. Nasiya savdoga chiqadimi yo faqat naqdmi? Qancha bo'lishi kerak? Eng ozi 2000 bo'lishi kerak, a demak. 2000 pulinglar bo'lsa, nasiya savdo asosida ham kelishsanglar bo'laveradi obunachilar. Nomeringizni aytib o'ting aka. 93lik 415 97 97 97 raqamlarga aloqaga chiqib bemalol kelishsanglar bo'laveradi obunachilar. Gen beriladi aka? Generalni ham beriladi mana obunachilar. Gaplashaverasizlar bemalol.